Assalomu alaykum qadrli muxlis. Kuni kecha Osiyo mintaqasida 2026-yilda bo'lib o'tadigan Jahon chempionati saralashning navbatdagi 7-tur o'yinlari bo'lib o'tdi. A guruhidan o'rin olgan terma jamoamiz Bunyodkor stadionida Qirg'iziston terma jamoasini qabul qildi va kichik hisobda g'alaba qozondi. Shuningdek, guruhimizdan o'rin olgan terma jamoalar ham o'z o'yinlarini o'tkazishdi. Dastavval Eron terma jamoasi biz bilan bir vaqtda Birlashgan Arab Amirliklarini 2-0 hisobda mag'lub etgan bo'lsa, Qatar o'z maydonida Shimoliy Koreyani ayab o'tirmadi 5-1. Musobaqaning saralash bosqichi yakunlanishiga atigi 3 ta tur qoldi. Bugungi videoda biz terma jamoamizning guruhdagi holati hamda jahon chempionatiga chiqish imkoniyatlari haqida gaplashamiz. Dastavval guruhimizdagi holat bilan tanishib olsak, A guruhida Eron terma jamoasi 7 ta o'yindan so'ng 19 ochko bilan yetakchilik qilmoqda. Ikkinchi o'rinda terma jamoamiz 16 ochko bilan borayotgan bo'lsa, 3 va 4 o'rinlarda Birlashgan Arab Amirliklari hamda Qatar to'plar nisbatiga ko'ra o'rinlarni bo'lishib turishibdi. 5-o'rinda Qirg'iz Respublikasi terma jamoasi 3 ochko bilan, so'nggi o'rinda esa Shimoliy Koreya 2 ochko bilan bormoqda. Terma jamoamizni navbatdagi turda juda qiyin va murakkab raqib kutib turibdi. O'zbekiston terma jamoasi 25-mart kuni Ozodiy stadionida Eron terma jamoasi mehmoni bo'ladi. Ta'kidlash joizki, ushbu o'yindagi durang natija ham Eron terma jamoasini muddatidan avval jahon chempionatiga olib chiqadi. Xo'sh, O'zbekiston terma jamoasi qolgan o'yinlarda qanday natija qayd etish kerak? Qanday natija qayd eta olsak, terma jamoamiz jahon chempionatiga yo'l oladi. Albatta, qolgan 3 o'yinda ham terma jamoamizdan faqat g'alaba kutib qolamiz. Zero ushbu g'alabalar O'zbekiston futboli tarixida birinchi bor jahon chempionatiga terma jamoamizni olib chiqadi. Ammo unutmaslik kerakki, futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin. Terma jamoamiz Erondan so'ng Birlashgan Arab Amirliklari mehmoni bo'ladi hamda so'nggi turda o'z maydonimizda Qatar terma jamoasini qabul qilamiz. Ta'kidlash joizki, bizni navbatdagi 3 o'yindagi 4 ochko har qanday holatda ham jahon chempionatiga olib chiqadi. Terma jamoamiz Eronga mag'lub bo'lgan holatda ham bundan fojia yashamasligimiz kerak. Zero Birlashgan Arab Amirliklaridagi durang hamda o'z maydonimizda Qatarga qarshi g'alaba ham bizni jahon chempionatiga shubhasiz olib chiqadi. Raqiplarimizning o'yini haqida ham to'xtalib o'tamiz. Dastavval Birlashgan Arab Amirliklari haqida. Birlashgan Arab Amirliklari kecha Ozodiy stadionida Eronga mag'lub bo'lgan bo'lsa-da, endi navbatdagi o'yinlarda ularning taqvimi biroz yengilroqdek. Terma jamoa 25-mart kuni Shimoliy Koreya mehmoni bo'ladi. Shundan so'ng 5-iyun kuni o'z maydonida O'zbekistonni qabul qilsa, so'nggi turda 10-iyun kuni Qirg'iziston Respublikasi maydoniga safar qiladi. Ko'rib turganingizdek, Birlashgan Arab Amirliklarining taqvimi biroz yengilroq. 4-o'rinda borayotgan Qatar terma jamoasi esa 25-mart kuni Qirg'iziston Respublikasi maydoniga safar qiladi. Shundan so'ng 5-mart kuni Eron terma jamoasiga qarshi bahs kutib turibdi. Shundan so'ng terma jamoa so'nggi hayot-mamot o'yinida O'zbekiston terma jamoasi mehmoni bo'ladi. Ushbu o'yinlarda Qatar hamda Birlashgan Arab Amirliklarini faqat g'alaba qoniqtiradi. Shuningdek, guruh peshqadami hamda har qanday holatda bizga qiyinchilik tug'dirishi hamda o'rtadan pichoq tiqishi mumkin bo'lgan Eron terma jamoasining taqvimiga ham e'tibor qaratsak. Eron terma jamoasi boya aytib o'tganimizdek 25-mart kuni terma jamoamizni Ozodiyda qabul qiladi. Shundan so'ng 5-iyun kuni Qatar maydoniga safar qiladi. So'nggi turda o'z maydonida Shimoliy Koreya terma jamoasini qabul qiladi. Eron terma jamoasi biz bilan o'yindagi durang natijasidan bemalol jahon chempionati yo'llanmasini tantana qilishi mumkin. Shu bilan birgalikda ular Qatarga qarshi o'yinda har qanday xudbinlikni kutishimiz mumkin. Garchi Eron terma jamoasi Qatardan karrasga ustun bo'lsa-da, ushbu o'yinda Eron terma jamoasidan har nimani kutsa bo'ladi. Shunday ekan, barcha narsa o'z qo'limizda. Galdagi o'yinlarda maksimal 4 yoki 6 ochko olishimiz hamda jahon chempionatiga hech qanday bosh og'riqlarsiz chiqishimiz darkor. Qadrli muxlis, siz nima deb o'ylaysiz? Terma jamoamizdan galdagi o'yinlarda qanday natijalarni kutmoqdasiz? Umuman olgandagi terma jamoamizning kechagi o'yini haqida ham o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.